Do'stlar, man yetib keldim. Qayerga keldim deb o'ylaysizlar? Mana nomerlardan ham ko'rsataman. Yo'lga mana sekin chiqdik. Mana shunaqa mana avtobus kutib oldi. Bitta o'zimman. Bir 10 soatdami yetib oldim. Ketdi, ko'rsataman hammasini. Do'stlar, va nihoyat yetib keldim. Qisqa room tour sizlar uchun mana xonam mana hojatxona. Аккуратный hammasi. Bu yerda mana yotoqxonam, joyim. Kichkina, mana hammasi аккуратный va eng muhimi mana bu joy. Miyani davolaydigan joy. Ko'ngilli, yurakka. Bitta o'zim keldim, rostini aytaman. Hech qanaqa съёмка пьёмка lar yo'q. Millioner o'zbeklar bo'lsa topamiz. Bu juda ham qiziq shahar. Haliroq aytib beraman sizlarga. Но, mana shunaqa. Ozgina dam olaylik, keyin ishga qaytamiz. Charchamanglar. Вид lekin просто bomba. Eng boy akulani qidiramiz endi.